2004-yil qizlarga olmaqanddan buket sovg'a qiling. Faqat Telegramdan sotib olishmasin. Ketdi. Man sizni tanidim, charchamayapsiz. Nechinchi yil bo'lishim kerak bu buketni olish uchun? Shunday qarang, yilim to'g'ri kelsa, mana shu buket berib yuborasiz, to'g'rimi? Man bitta Подсказка yil- yo'q, подсказка 2000 yo'q. dan baland. 2000 dan 2000 dan baland. Qancha? Mingda. Ha. Ayting. 2000, oy, uzr. 2003. 2003. Sizchi? 2002. Voy. To'g'ri kelmadi chetida. 2007 ni qidirganmiz. Bitta yetmadi. 2004 qidiryotdi. Bitta yetmadi, bitta ko'payib ketmaydi. 2004 bo'lsa kichik. Ну, yosh ko'rinar ekansizlar. Rahmat. Rahmat, 90 nechidir deb o'ylamaganmiz. Sizlar berishgan. Rahmat. To'g'ri, xursand bo'ldim. Rahmat. Charchamang, hop, salomat bo'ling. Hop. A yilinglarni to'g'ri olasizlarmi? 94. 94. Uf. Вообще yosh ko'rinar ekansiz. Man Rahmat. bir 2007, 2004 o'zi deb o'yladim. Rahmat. Rahmat. 2004 bo'lganingizda olmaqand berardim. Buketdan. 2004 samolyotga. Charchamang, rahmat. Yaxshi, rahmat. Nechinchi yilsiz? 2008. Ha, 2008. 2004 dan qidiryapti. Salomat bo'ling, rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, mumkinmi? Yilingizni to'g'ri oldingizmi? Yilingizni. Yo'q, aytmayman nima. Просто nechinchi yilingizni aytsangiz, to'g'ri chiqsa, mana shu olmaqandni sizga beramiz. 2003? Voy! 2004 qidiryotgandik. Mayli, Salomat bo'ling. 2004. Charchamang, hop. Yilingizni to'g'ri oldingizmi? 2005. 2005, voy, ozgina qoldi. 2004 bo'lganingizda buketga olmaqand berardim. Instagramdan nima belgilab qo'yaman, olmaqand bola desangiz chiqadi. Salomat bo'ling. O, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Oxir uchratdim sizni. Xursand bo'ldim. Ikki marta ko'rishyapmiz Да. sizlar. Birinchi marta to'rt anaqa O, предлагать да, qildingiz. да, да. Abdujaborov. 4,5 million просмотр bo'lgan. Abduqodir Hasanov. Nechinchi yilsiz? 2007. 2000. Ну, sizni xursand qilmoqchi bo'lib yuruvdim. Ну, sizga nasib qilgan ekan, как раз. Bu olmaqand bolalikdan sizga. Да, esimda bular. Да. Rahmat kattakon. Voy. Mayli. Ну, sizga Rozi nasib qilgan bo'lasizlar. ekan. Rahmat kattakon. Hop, charchamang, hop, salomat bo'ling. Sizlar ham доставка qilsanglar bo'ladi.